Siz nima qilib o'tiribsiz bu yerda, aka? Kishi ko'chada qolib ketibdi. Patinkangiz qani bir? Kutumta. Pasportingiz bormi? Yo'q. Qayerdansiz? Samarqand. Yo'q. Samarqanddan? Qayerdan Samarqand? Pazarg'on rayoni. Pastdarg'on? Nima ko'zlaringiz ko'kar, hamma joyingiz qashqa bo'lyapti. Ha, birov urdi-da. Siz nima aroq ichasizmi? Har zamon ichib turaman. Ha. Har zamonda har kuni ichasiz shekilli aka. Ustlaringizga nos puflab tashlagansiz. Har kun ichmayman. Nechta farzandingiz bor O'zbekistonda? Ikkita. Nechta, o'g'ilmi, qizmi? Bir bir. Necha yil bo'ldi kelganingizga? 3 yil. 3 yil? 3 yildan beri shu ahvoldamisiz? Yo'q. Necha yildan buyoqqa? Mana shu bir yil, bir yil ichida kedat qildi-da, ko'p ishladim, kedat qildi. Pasportingiz bormi? Yo'q. Pasport yo'qmi? Uyga ketasizmi? Ha. Turing, keyin botinkangiz. Turing. Tura olasizmi, aka? Oyog'im singan, aka. Singan? Ha, Yura olmaysizmi? Yuraman, qiyinda turish. Keyin botinkangiz. Qorningiz ochmi?